Yaxshimisan, tinchmisan? Zo'r, rahmat. Ha, bu Ismat Churramakin ko'rinmaydi, qayerda u? Tinchlikmi o'zi? Ha, bu yangi mashina oldim-ku. Ha, shuni maqtanib bir amakin ko'tini ko'ydiray deb o'tibman-da. Ismat uyida ko'rinmaydi-ku. Yaxshimisiz, amsa charchamasdan. Ha, bir Rahmat. ko'rishib o'tay dedim-da, endi baribir yon qo'shni, jon qo'shni-ku siz. Siz men bilan ko'rishmaydingizki? Nimaga? Bitta doim ko'rishaman-ku. Nima? Bilib turman men sizni. Shu mashina olgansiz. Endi bu biz kuydirish uchun biz bilan ko'rishib o'tyapsiz-da. Yo'q, e. Ha, aytancha, qanday jon saqlaysizlar issiqda, amsa? Bachalar bilan ventilyator tagida yotamiz. Bu, ha, bu bizni mashina yangi oldim-ku, konditsioneri bor. Xotin balacha hammamiz mashina ichida yotibmiz, konditsioneri bor-da, yaxtakkina. O'tinglar, ana mashina ichida sizlar ham bir yaxtaga odam bir maza qilinglar deyman-da. Hay, Xudoy qildim, o'ting. Xudoyga. Siz aytdi, mashina oldim-ku, shunga Xudoy qilaman. Yaxshi. Charchamay tusmamsi? Ana gravel kerak, shunga kelgandim, bormi? Grabelni nima qilasiz? U yangi mashina oldim-ku, shin garaj quraman, tekin tekislayman. Ha, nima gravelda. Amsaya, yana bir marta uyim tagidan ana shu mashina bilan o'tsangiz, gulishtiringiz ana shu dastani tiqaman. Tushundingizmi? Men yangi mashina oldim, Ismat chursan, sraz ko'ting qo'yadi, ko'ra olmaysan. Mashining qanaqa? Haval H6, Haval salondan olganman. Sen bir umr harakat etsang ham bu mashinadan ola olmaysan. Uy Ana shu joyingni mashindan zo'rini olaman. Zo'rini olaman. Hayotda ola tushundingmi? olmaysan. O't yo'q. Ana shu mashindan agar zo'rini olmasam, Ismat Churrotimi? Ismat Kurro qo'yaman. Agar sen shu mashindan zo'r mashina olsang, men Vussi kapak ismimni Vussi Kunjala qo'yaman. Gap gap agar, tamom. Qaynotang keldimi yo uya? Qaynotam nimaga keladi? Moshin kimniki unda? Moshin kimnikiligini hozir ko'rsataman. Tushib bering. Massaj qilyaptimi? Massaj qilyaptimi? Ha, qilib o'tiribdi. Yana bir marta man uyim tagidan ana Haval H6 bilan o'tasan. Moshining yo'qaman, tushundingmi? Ha. Bu Haval Dargo. Ha, Sani moshiningdan 50 marta zo'r. Tushundingmi? ha. Nima deganding? Usti kunjalaman degandingmi? Agar aytmoqchiki, laqabim Vussi kapak qolaversin, sen zo'rsan, bo'ldi. Usti kunjalamlar.